Bu konu yoklarasız mı? Mikrofon izi yoklari. Ulu bir mikrofon izi yoklari. Kısmış da güzel işlemiş mikrofonu yok var iyi. İndiraba mukimi sunatırla bizde. Sunatırla. Tamam. Ok sunatırla. Kaç familya? Mukumu. Artık karşı. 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 Salam aleyküm. Startup ekosistemini şekillendiriş ve rivojlantirish boshqarmasi yetakchi mutaxassisiga nomzodingizni topshirgan ekansiz. Toshkent shahrida markaziy apparat bosh vazirligi boshqarma boshlig'i bilan suhbatlashadi. Siz o'zingizni tanishtirib, qisqa ma'lumot berasizmi? Ish o'qishingiz to'g'risida, ish faoliyatingiz to'g'risida va nima uchun aynan shu vakansiyaga topshirganingiz bo'yicha ma'lumot berib o'tsangiz. Assalomu alaykum avvalambor. İsmim familya Mukum Sunnatullah Baxtiyorovich. 95 yıl 6 oktyabrda tug'ilganman. 2017-2021 yıllarda Jahon iqtisodiyoti diplomatiya universitetini xalqaro huquq fakultetini bitirganman. 2017 yıl 4 oktyabr sanasidan 2022 yıl 4 iyul sanasigacha Qashqadaryo viloyat adliya boshqarmasi huzuridagi Qarshi shahar yuridik xizmat ko'rsatish markazida bosh yuriskonsul sifatida xizmat faoliyat olib borganman. Hozirda vaqtincha ishsizman. Ulardan ishdan ketdingiz. Nima sababdan ketdingiz ishdan? Ishdan ketishimga sabab Amerikani Pennsylvania State University universitetiga huquq yo'nalishi bo'yicha magistraturaga kirgan edim. Shundan so'ng magistraturaga viza masalalarini hal qilish uchun ishdan bo'shashga majbur bo'ldim. O'qishingiz nima bo'ldi? O'qishda viza ololmagan tufayli o'qishdan ketolmadim-da. Hop, innovatsiya rivojlanish vazirligini ana shu vakansiyani tanlagan sababi bilan gapirsangiz. Birinchidan, startup tizimlar startupga startup loyihalariga qiziqaman chunki birinchi navbatda startup loyihalarini paydo bo'lishidan boshlab uni rivojlanishigacha bo'lgan holatda nima deydi juda katta risk deymizmi tavakkalga asoslangan bo'ladi. Undan tashqari agar o'xshash startup loyihalarini amalga oshirishni yakunida startup loyihalari juda katta foyda keltirishi mumkin jamiyatga. Shu sababli startup loyihalariga qiziqaman. Bunga misol Elon Muskni SpaceX kompaniyasini startupini keltirishimiz mumkin. Birinchi navbatda startupni boshlangan vaqtda misol uchun hech kim ishonmagan. Bungacha bo'lgan davrda faqatgina davlatlar tomonidan amalga oshirilgan ishlarni bitta shaxs tomonidan amalga oshirish mumkinligini sibotla bera olganligi tufayli shu startup loyihalariga qiziqishim balandligi tufayli topshirdim. Startup, innovatsiya degan nima tushunasiz? Birinchi navbatda startupdan maqsad biror bir tashkilotning yangi o'zi amalga oshirmoqchi bo'lgan sohasidagi tavakkalni o'rganish va shu tavakkalni juda katta yo'qotishlarni oldini olish maqsadida amalga oshiradigan loyihasi hisoblanadi. Startupni boshlaganda misol uchun har bir tashkilot o'zi startup boshlashi mumkin. Undan tashqari har bir odamni o'zi startup boshlashi mumkin bo'ladi. Agar tashkilotlar tomonidan amalga oshirilishi mumkin bo'lgan startuplardan maqsad ularda yangi o'zlari amalga oshirayotgan ishlarga qo'shimcha ravishda yangi bozorni o'rganish va shu orqali undagi riskni kamaytirish orqali xarajatni ozroq miqdorda xarajat qilib o'sha bozordagi imkoniyatlarni o'rganish hisoblanadi.
Innovatsiya. Vazirliklardan tanishdingizmi vazirlikning funksional vazifalaridan tanishib chiqdim vazirlikda faoliyati bilan. Innovatsiya rivojlanish vazirligini asosiy vazifasi O'zbekiston Respublikasida amalga oshirilayotgan startup loyihalarini amalga oshirilayotganda ularga moddiy tomondan ko'mak berish, ularning amalga oshirilishi davomida moliyaviy qo'llab-quvvatlashdan iborat. Bundan tashqari xalqaro ekspertlar bilan xalqaro ekspertlarni jalb qilish, O'zbekiston Respublikasida amalga oshirilayotgan startup loyihalarini jahon bozoriga olib chiqishga katta ko'mak berishdan iborat hisoblanadi. Startup emas, misol men hozir bunday olganda o'zim topshirgan yo'nalish bo'yicha masalalarni aytib o'tdim. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasida amal rivojlanish misol uchun har bir tashkilotdagi amalga oshiriladigan yangi innovatsion g'oyalarni qo'llab-quvvatlashdan iborat hisoblanadi. Vazirlikdagi amalga oshiriladigan har qanday yangi amalga oshirilishi bo'lgan lozim bo'lgan islohotlar avvalambor vazirlik bilan birgalikda maslahatlashish lozimligi O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmonida belgilab o'tilgan. Universitetni qachon bitirganman dedingiz? Sunnatlar? O'tgan yil 2021 yilda bitirganman. Ungacha o'qishga kira olmaganmisiz? 2014 yil 1 yil topshirganman yuridik universitetga. 2015 yilda topshirganimdan keyin o'qishga kira olmagandan keyin armiyaga 1 yillik xizmat qilib kelib, keyin 2017 yilda o'qishga kirganman. Yaxshi. Startup haqida tushunchangiz qisman bo'lsa ham bor ekan, yana sal qalay tushuntirib berdingiz. Startup ekotizimi boshqarmasiga kelyapsiz-da. Startup ekotizim deganda nimani tushunasiz? Startup ekotizimi deganda startuplarni amalga oshirishi lozim bo'lgan ma'lum bir hududni tushunsa bo'ladi. Misol uchun bunga Silicon Valley dalina, Kaliforniyadagi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Silicon Valley dalina misol bo'ladi. Bundan maqsad startup ekotizimidan maqsad ma'lum bir hududdagi ma'lum bir hududda o'sha startuplarni boshlash uchun muhitni yaratishdan iborat hisoblanadi. Fransiyada Inno Valley degan shunaqa ekosistema bor ekan. Bundan tashqari Isroildagi Silikon Vadiy degan ekosistemalar bor ekan. Bu ekotizimni asosiy ustunlari nimadan iborat? Nimalar bo'lishi kerak ekotizimda? Ekotizim bo'lish uchun nimalar kerak? Ekotizim bo'lish uchun yangi startup loyihasini boshlovchilar uchun muhitda qulay muhitni yaratib berishdan iborat hisoblanadi. Eng asosiy nimadir maqsad. O'sha nima sharoitda bo'lishi kerak o'shanga? Misol uchun venture moliyalashtirish startuplarni venture loyiha moliyalashtirish tizimi bo'ladi. Unda venture moliyalashtirishdan maqsad yangi boshlangan startuplarga chetdan mablag' kiritish va ularni yo'lda to'xtab qolmasligini oldini olish hisoblanadi. 2010 yildagi bitta gazetani maqolasi bor ekan, unga ko'ra 100% standart 100% yangi boshlangan startuplarni 90% boshlang'ich bosqichida to'xtab qoladi. Bunga asosiy sabab ikkita asosiy sababdan biri sifatida shu moliyalashtirishni kamligi va birinchi asosiy sabab sifatida esa shu startupga nisbatan aholining tayyor emasligi yoki unga bo'lgan qiziqish yo'qligi hisoblangan. Shu undan maqsad ekotizimdan maqsad esa o'sha moliyalashtirishni to'g'ri tashkillashtirish, bundan tashqari unga startuplarga xodimlarni jalb qilishdan iborat hisoblanadi. Aynan biz o'sha vazirlik jamoasiga keladigan bo'lsak, shu vazirlik jamoasiga aynan qaysi skillslaringizdan, ya'ni o'zingizni qaysi tomonlaringiz bilan shu jamoaga qo'shilib, nima yo'nalishda ishlab, nima ish bermoqchisiz? Aynan boshqarmada. Ko'proq qilib aytadigan bo'lsak, xat hujjatlar ishlaydigan odammisiz yoki planshetchimisiz, planshet chizadigan yoki startupchimisiz,
ekonomistmi, finansistmi. Endi ko'rdim, yurtdan ham bitirgan ekansiz, aynan bizga ham bu yo'nalish kerak, lekin undan tashqari yana nima imkoniyatlaringiz bor? Birinchi navbatda aytishim kerak, ishdan ish masalasida bo'ladigan bo'lsa, har qanday ishni qilishga, misol uchun ichki man bilib tug'ilmaydi. Birinchi navbatda ish o'rganishdan boshlanadi. Ish o'rganishni boshlangandan keyin men misol uchun bitta sohada cheklanib qolaman deb hisoblamayman. Har qanday masala bo'yicha boshlang'ich bilim olganimdan so'ng har qanday masalada ishlab keta olaman deb hisoblayman. Chet tillarini ingliz tilini bilasizmi shunda yaxshi? Bilaman. Ma'lumot bo'lmagan ekan. Bu ma'lumotlardagi fayllar ko'pchiligi xato ekan, anonisi o'zgarib ketgan ekanda. Nima ma'lumotlaringizni ko'ra olmay qoldik? Nima ma'lumotlar qolib ketdi? Masalan, Photoshop bilishingiz mumkin, yoki yana qanaqadir joyda o'qigan bo'lishingiz mumkin. Kompyuter programmalarini. Qaysi programmani bilishingiz mumkin? Corel'ni bilasizmi? Programmirovaniyani bilasizmi? Yo'q, chet tillar masalasida xato ketgan. Ma'lumot kiritilmagan. 2021 yilda IELTS olganman. Bundan tashqari keyin yashash joyi manzilida xatolik ketgan. Ya'ni qo'shimcha qanaqa navlaringiz bor? Nimalarni bilasiz? Kompyuterni programma Microsoft programmalarda to'liq ishlay olaman. Bundan tashqari prezentatsiyalar tayyorlash yana qanday masala bu? Tushundim. Siz hozir Qarshi tumanida yashaysiz. Agar masalan Toshkent shahriga ko'chib borish muammosi bo'ladimi yo'qmi? Toshkent shahri baribir o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor, проживание. Toshkent shahrida deyarli 5 yil yashaganman. Ko'chib o'tish masalasi muammo bo'lmayapti. Savollar bormi yana? Rahmat, shunda bo'lasiz. Suhbat uchun suhbat natijasini e'lon qilamiz. Xo'p, tushunarli. Rahmat. Indiroba Qashqadaryoga yopiqmi? Yopiq, rahmat. Bo'ldi-da, rahmat. Anaqa nima qilishdi? Tilimiz kelmadi. Qanday bo'lganda qolardi-da. Aka shu to'st topshirish bo'lmaydimi deydi. Ismim Abdurayim Turbek. Kim? Abdurayim Turbek. Bosh prokuror akademiyasi magistrantiman. Qaysi zakazni oxirgi bitirganim mana shu sinfda o'qiyman. Toshkent davlat yuridik universitetida o'qiyman. Buyur. Şu yüzden. İyi magistraturada okuyatma. Magistratura akademiyatı yapıyorum. Okuyatma o kadar. Uçtum okuyatma. Uçtum okuyatma. Argosdan topshirgandim endi. Qiziqishchan yaqin birinchi marta Argosga topshirib bo'ldim. Shu innovatsiya vazirligiga bor ekan. Boshqa joylarga ham topshirganman. Stajirovka o'tayapman. Endi
agar o'tib ketsam o'taman degan maqsadda topshirganman. Birinchi marta kelib ko'ray degan maqsadda hali. Chunki ishga kirmaganmiz, hamma joyga bir kirib ko'rish kerak. Shuning uchun topshirdim. Sudda bo'ldi. Ayni paytda Savdo sanoat palatasida yetakchi yurisprudent lavozimidagi stajyor bo'lib faoliyat yuritdim. O'zingiz yo'nalish bo'yicha o'zim yo'nalishim shu yurisprudentsiya. Şu işke o'zingiz yo'nalish bo'yicha kirib, yo'nalish bo'yicha 05 kelmagan ham. Adliyadan suhbatnoma o'tdim. Faqat ularda ham bir stavka kelgan. 05 qilib bermaymiz deyshtdi. Adliyadan suhbatnoma o'tib, o'sha tanlovdan o'tganman. Faqat 05 ga qilib berishmar ekan. Meniki Bosh prokuratura akademiyasida ertalab 9 dan abitga soat 12 yarim gacha o'qishim bor. Shu sababdan o'sha yerda ham shumom bo'ldi. Çünkü etim akşam magistratura ilk tügetip ki o ziyonaj böyle çeket kalmışsın. Magistratura tügetkenden ki hareket kılamsın. Doğrusu neyse magistratura tügetkenden ki ola etki Jonathan'ız diye işletti de. Prokuratura sahası bu işe. Lekin ben ola etki yetiş niyetim yok. Kanaka sahada bu ise yakış hak da olası, halal bu ise. O şerde işlemi. O aynen prokuror bulamıyor. Ya adliyede bu adliye maslahatçısı bulamıyor. Ya ki Suudiye bulamıyor diye gelmez. Asosiyasi yaxshi haq to'lash kerak, yaxshi yashash kerak, Toshkentda qolish kerak. Asosiy maqsad. U aynan bitta yo'nalishda ishlayapti degan. Endi hozir davlat xizmatchilari to'g'ri yo'q. Yo, davlat xizmatchilari to'g'ri-ku, qabul qilindi. Nasib bo'lsa 3-noyabrdan kuchga kiradi. U bo'yicha davlat xizmatchilari to'g'risida qonun bo'yicha prokuratura organlari, ichki ishlar, ularga o'tmaydi. Yo, endi misol uchun aytasiz-ku, boshqa yo'nalish bo'yicha ham ketaveraman, oylik yaxshi bo'ladi. Misol uchun savdo sanoat palatasi chaqirib qolsa, ular hisoblanadi-ku davlat. U davlat xizmatchi, u davlat xizmatchisi hisoblanmaydi, u nodavlat notijorat tashkiloti. U davlat xizmatchilariga davlat tomonidan moliyalashtiriladigan tashkilotlar kiradi-da, aka. U nodavlat. Ha, nodavlat. Mayli savdo sanoat palatasi adliya vazirligi deylik ish qilib, davlat xizmatchisi to'g'ri keladigan joyga kirib qolsangiz, tegi viloyatga borib ishlashga to'g'ri kelib qolsa, misol uchun bizani vazirlikda ham shunaqa vaziyat bo'lganda. To'g'risini aytsam, o'zi viloyatdan qaytmayman deb kelganman. Keyin u yoqda viloyatda imkoniyat yo'q. Chunki Chiroqchida tog'li zonada turaman, Chiroqchi tumanida turaman, hisoblayapman. Yashardim, hozir propiskam bu yoqda, lekin o'sha yerda yashaganman 8 yoshgacha. I Chiroqchi tuman markazigacha 50 km edi. Shuning uchun shaharda uyimiz yo'q. Toshkentda uyimiz yo'q. Qashqadaryodan Qarshi shahrida yoki Chiroq shahrida uyimiz yo'q. Shuning uchun qatnab ishlashga imkon yo'q. Shuning uchun maqsad shu yerda. Bu yerda uyimiz bor, birga oila bilan turamiz. Maqsad yo'q. Vazirlikka ham siz prosta shunchaki topshirdim deyapsiz. Ishlamoqchiman, endi faqat haqiqatdan hozir bir stavka deyapsiz-ku. Agar 05 qilib beramiz desangiz, qo'ldan kelgancha ishlab, o'zini ko'rsatib, endi startap loyihasi bo'yicha qonun bor ekan, o'qib chiqdim, unaqa zo'r emas, lekin yuridik tomondan biror bir ish bo'ladigan bo'lsa, qilib beraman qo'ldan kelgancha. Qaysi qonun o'qib chiqdingiz? U startap loyihalari to'g'risida qonun emas, prezident qarori bor ekan. Soni ham necha edi? O'tgan safar testga borguncha o'qigandi, bir ko'z yugurtirib chiqqandi. U just startap loyihalariga juda zo'r tushunmayman, to'g'risi. Lekin huquq sohasidan biror bir shartnomalar bo'ladigan bo'lsa, da'vo arizalari bo'ladigan bo'lsa, sudda o'zim qancha praktikaman, hozirgi paytda shu asosan da'vo arizalari bilan ishlaymiz. Yoki qanaqadir ixtirolar, foydali modellar, sanoat namunalarini ro'yxatdan o'tkazish, ularni o'sha huquqiy himoya qilish, yoki misol uchun Adliya vazirligiga qarshidagi muassasa, intellektual muassasa qadradi. O'sha yerdan ro'yxatdan o'tkazish bo'ladimi yoki shunaqa ishlar bo'ladigan bo'lsa, unaqa ishlar qilib bera olaman bemalol. Ro'yxatdan o'tkazish, ularni huquqiy himoya qilish. Quyib qo'yish uchun yuridik bo'lim bo'ladi. Tam o'zingiz nima degan vaqt uchun aslida rivojlanish vazirligini faoliyatini ham tanishdingizmi? Nasiya vazirligini faoliyati shu nima deydi? Innovatsiya deganda nima tushunaman? Innovatsiya deganda yangi bir foydali nimadir yaratishda. Men tushunishimcha endi innovation ya'ni yaratish qaysidir ma'noda ixtiro yoki biror bir loyiha, biror bir yoki boshqacha qilib aytganda bir foydali harakatlar bo'lishi mumkin. Boshqa shunaqa narsalarni tushunaman. Aynan ixtiroga ham olib borib bog'lab bo'lmaydi. Chunki ba'zan
ixtirodan chekiga chiqadigan joylar bor, sanoat namunalari bo'lishi mumkin, boshqacha bo'lishi mumkin. Innovatsiya vazirligi shu mening fikrimcha o'sha ixtirochilarni o'sha yoki biror foydali qanaqadir loyihalarni qo'llab-quvvatlovchi, yanada rivojlantiruvchi va rivojlantirish uchun ko'maklashuvchi tashkilot deb bilaman. Chuqur o'rganib chiqqan yo'q. Innovatsiya qonuni bor 2020-yilda. Uni o'qiganim yo'q. Uni o'qib chatda batafsil berilgan. Yo'q, uni o'qiganim yo'q. To'g'ri aytishni. Agar vaqtim bo'lsa bir ko'zda. Innovatsiya vazirligi bilan tanishdingizmi? Innovatsiya vazirligini siz aytmoqchisizki, tuzilmalari. Funksional vazifasi. Nima prezident tarafdan, masalan, moliya vazirligi pul kredit siyosatini yuritadi. Zam vazirligi nima prezident tarafdan yo'nalish berilgan strategiya bilan ishlab chiqilgan, bilan tanishib chiqdingiz. Strategiya bilan tanishib chiqqan umumiy nazariya va umumiy nazariya shu hali aytib o'tganimdek, ixtirochilarni qo'llab-quvvatlash, foydali nima deydi, harakatlar yoki biror bir startup loyihalar bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni amalga oshirish uchun ko'maklashuvchi, amaliy yordam beruvchi tuzilma. Qaror o'qib chiqdingizmi startup bo'yicha? Startup bo'yicha to'liq o'qib chiqdim, ko'z yugurtirib chiqdim. Startup. O'zingiz aytgansizmi, prezident bu qarorni tushunmadim dedingizmi yoki? Yo, u startup loyihasi tushunmadim emas. Startup loyihalarini rivojlantirish, keyin ketma-ketligi borgan bir ancha narsa keltirib o'tilgan. Anaqa-anaqa startup loyihalarini bajaradi, undan keyin texnoparklar kiritilgan ekan. Ichiga ularni moliyalashtirish, ularni qayerdan pul nima deydi, ularni qayerdan moliyalashtirish, qanaqa qilib ro'yxatda o'tkazish, shunaqa narsani keltirib o'tilgan ekan. Adashmasam bir ikki hafta oldin ko'zimga o'tirib chiqqan. Aytsangiz, yurist ekan, korrupsiyaga qarshi kurash qonunini bilasizmi? Bilaman, o'zi korrupsiyaga qarshi kurash faoliyatida o'qiyman boshqa bir turda. Korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risida qonun 2016 yil birinchi prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qonun, ya'ni lavozimiga 2016 lavozimiga tayinlangandan keyin 2017 yil birinchi yanvarda ekan, 2016 yil 18 noyabrda senatdan tasdiqlangan edi. Yo, 1 yanvarda ekan shu 16 bilan 17 orasida, dekabrda yo 16 dekabrmi yo'q qabul qilingan qonun nomer 34-da moddasi bor, 34-da moddasi desam. U yerda o'sha korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha umumiy nima deydi, yo'nalish keltirib o'tilgan. Agar biror bir savol bo'ladigan bo'lsa, o'sha ichidan lekin nomeratsiya to'qnashuvini bilasizmi? Manfaatli to'qnashuv bu o'sha davlat organlarida fuqarolarni bevosita emas, bilvosita yuzaga keladigan munosabatlar, daxl qiladigan munosabatlar. Misol uchun manfaatlar to'qnashuviga olishimiz mumkin. Ota bolani misol uchun aynan o'sha nomni yozib qo'yilganda bitta joyda ishlamasligi. O'tasizlarda shu tegma. Mavzuda o'tasizlarmi? O'qishingizda bormi shu narsada? Bor, bor. O'qitiladimi? O'qitiladi. Hozir ishga kirayotgan har bitta xodim bo'yicha o'sha narsalar jadvallar qo'yib bergan bo'lish korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha. Yo, korrupsiya olinadi, to'ldirib beriladi xodimlardan. Uchinchi ko'ramiz, xabarim bor. Yo, xabarim bor, xabarim bor. Qonun 3-yanvar 2017 yil qabul qilingan. Ha, 3-yanvar. Adashdim, 18-noyabrda senatdan o'tgandimi? Bir oy ichida imzolanishi kerak edi. Men o'shanga asosan dekabrda Ay, rahmat. Xo'p, salomat bo'lasiz, charchamaysizmi? Keyingisini chaqirib yuborasiz. Xo'p, pasdan boshlanamiz. Boshqa narsa bo'lmasa
projektlar, kuday kuliyer, sonra korrupsiya qarshi nazorat bosh muhasisa qatorida boshlanganmish. Unda yuridik bo'limini bosh yuritmoqda. Anamish qasmi suhbatlashadi. O'zingizni tanishtirib, qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, endi uchun mana shu vazirlikka ana shu lavozimni topshirganingizni gapirib o'tsangiz. İsmim Rahatol Ayrısarmaz, 20 yaşındayım. Çakhan Sudiyatı ve Diplomatik Üniversitesi Halkarlık Sudiyatı ve Menajment Fakültesi bitirmişim. İnovasyon Hazırlığı ben yeni tanışmaz. Niçin artı ameliyata utkaz yanmışsam Hamas İnovasyon Hazırlığı da bugün. Birinci Venture Mekon'da startuplarını yaxşı düşünüşüm, kızıkışım. Uzun iki geleceğde Venture Mekon'da oluşum maksadı hazır şarkı topşadım. İkinci, ahirgi, dördüncü kursda orada yanmıyordum. Tanımaklar ile tızımını başlandırış ateşmesem. Sancarekan'ı nasıl utkizdim, bölümlerle utkizdim. Cüdemi oradan verdi. Duruşlarım, kursuşlarım, Hamas'ı startupla gibi olup. Birinci, birinci kursum Japonya tecrübesi asosida küçük bizneslerini rivojlantirish, ularga davlat tomonidan ko'maklashish bo'lgan. Uchinchi kursda katta qilgan ilmiy ishlarimdan eng oxirgi diplom ishimda oxirgi green economy yashil iqtisodiyot bo'yicha doktor Malikovichning alum bahoga nima qildim. Albatta Sanjarakan yordamlari bilan energiya samaradorligi yo'nalishida biz nima qildik? Singapur tajribasini ko'rib chiqdik, O'zbekiston imkoniyatlari, yo'l qo'yayotgan kamchiliklar, yutuqlar shularni o'rgandik. Magistratura bosqichiga 5ta davlatga o'qishga qabul qilinganman, faqat ish tajribasi orttirishim uchun Udiklar ustad bermaganligi uchun qoldim. Germaniya, Avstraliya, Abu Dabi. Abu Dabida top o'sha Birlashgan Arab Amirliklarida birinchi o'rinda turadigan International University-ga birinchi o'rinda qabul qilinganman 12ta talaba bo'ladi. Afsus, davom eta olmadim. Az Japonya tajribasini o'rganganda, Japonya tajribasi bo'yicha tayyorlaganman diplomingiz. O'sha diplomingiz kursida o'sha Yapon tajribasida aynan nima sabab bo'lib, Yaponiyada shu startup ekotizimi rivojlangan asosiy ustunlar. Men kichik bizneslarni ko'rganman, startup emas. Ikkalasini bitta yuritsa, bitta tashkilot yuritadi. Startupda uni kichik bizneslarni Yaponiyada bitta tashkilot qo'llashadi. Agar tushunishim bo'yicha ismidan chiqmagan hayajonlanishim bilan nima qilmoqchi bo'lsam, ularda birinchi o'rinda har bitta biznesni yoki nimani ular innovatsiya orqali, yangiliklar orqali, yangilik kiritish orqali amalga oshirishni xohlashadi. Shuning uchun ham kichik bizneslar, biznesni, kichik tadbirkorlarni ko'paytirish effekt masshtabi deymizmi? Shuning uchun o'shani hisobiga ular yangilik yaratishmoqchi bo'lishgan va shuning uchun boshlashgan. O'zi startup degan innovatsiya va yangiliklarga yo'naltirilgan, shunaqa deylik, yangi biznes, yangi tadbirkorlik faoliyati. Katta startupda risk katta bo'ladi. Tavakkalchilikka aynan startupni boshlamoqchi bo'lgan odam, tadbirkor, korxona, umuman boshlamoqchi bo'lgan odam har qanday riskga javob berish kerak. Birinchi o'rinda u eng katta qo'yiladigan, startupga qo'yiladigan talab bu ana shu o'z faoliyat yuritadigan faoliyat yo'nalishida yangilik kiritish kerak. Yoki ana shu faoliyatni ishni yengillashtirish uchun yangi innovatsiya berish kerak. Misol uchun hozir tanishib chiqdim, kelishdan oldin sog'liqni saqlash to'g'risida 20ta startup moliyalashtirilgan ekan shu paytgacha. Ularda keyin venture fond bilan qiziqdim. Venture fond yaqinda anaqa nomi esimdan chiqdi, qaysidir MCG bilan birga o'rin moliyalashtirish uchun nima qilibdi, bitim tuzgan, moliyalashtirgan. Unda HR tizimini yengillashtirish uchun, unga yordam berish uchun korxonaga kelib ketadigan ishchilarni kirib kelib ketishi,
vaqtini ketish kirib ketish vaqtini yuz orqali Face ID orqali o'qilash. O'shani hozir Venture Fund moliyalashtirayotgan ekan. Bitta misol ana kichkina bo'lsa ham qanday hozirdagidek o'sha qanaqadir xizmatni yengillashtirib berish yoki qanaqadir muammoga yechim bo'lish. O'shanga bilan misol keltirib beraman. Qanday hozir aytganim misol bo'lmaydi deb o'ylaysiz? Nima yengil bo'lyapti bu aynan o'sha Face ID bilan, Face Detection bilan, ya'ni o'sha aniqlab beradi. Nima yutyapti? Men tushunishim bo'yicha birinchi o'rinda vaqt yutiladi. Kadrlar bo'limi kelib bittalab ana qaysi xodimi qaysi vaqtda kelib ketdi, vaqtda keldimi yo'qmi tekshirib o'tirib, xonasiga kirib chiqib, menga 2 minut kech qolding, mana ko'rib turdim, yo'q siz ko'rmagandingiz. O'zim ko'rganman shunaqa bo'lganini. Siz ko'rmadingiz, siz mendan keyin keldingiz degan voqealar bo'lmaydi. Ana o'sha yerda ko'rganman. Hozir yo'q, bilmas. To'g'ri. Mana ular uchun siz bilasizmi? To'g'ri. Ko'rgan umuman ular uchun isbot bo'ladi. Mana shu vaqtda kelgansan, shu vaqtda aniqlagan, shu vaqtda chiqib ketgansan. Mas'uliyatni oshiradi. Yaxshi, bu yerda tajriba o'tganingizda xat hujjatlar bilan ishlar ham hujjatlar bilan qanaqa yozadi, nima qiladi o'zi? Xotira kelib ketgan. Ta'kidlagan hozir pulni ishlamasa, kichkina xususiy korxona MCC faoliyati aksiyadorlik jamiyatlarini boshqarish bu yerda kak anaqa qimmatli qog'ozlar bo'yicha mutaxassis lavozimida deb yoziladi, lekin bu yerda ham stajirovka umumiy o'rganishda faqat ish o'rganish uchun minimal ish haqqi bilan ishlamoqdaman. Magistraturada davomini chetiga kirdingiz, O'zbekistonga atay topshirmagandim qolmaslik uchun, lekin o'xshamadi. Aybermanga bo'ladi. Tashkil qasam bilmayman, lekin bilaman nima ma'nosini. Ma'nosi insonni tushunishim bo'yicha o'zim aytaman. O'zimni qarashlarimdan kelib chiqib insonni qanchalik mantiqiy fikrlashi IPO. U logikamidir. U mayli. Agar hozir siz ishga kiradigan bo'lsangiz, sizni ish rejimi har xil bo'lib qoladi. Soat 9 dan 8 gacha ketib qolish mumkin. Men tayyorman. Xizmat safarlariga chiqish. Xizmat safarlariga chiqish. Da, xizmat safari bu O'zbekistonni muddatga qarab. No, 2-3 kun maksimum bir haftaga bilayotgan qiz bolalar har xil tushuncha oilada har xil bo'ladi demak. Yo'q, o'zi vazirlikni uydagilarni talab berish to'g'risi aniq. Yo'nalish bo'yicha davlat idorasida ishlashim, demak ular shunga pul tushishadi. Ular shu joyga yo'nalishga qo'ydimi? O'zingizcha, o'zingiz shu narsani xohlamasizmi deydi. Ana startupda ishlashni xohlayapman, chunki venture fondim kelajakda bo'ladi, aniq. Shuning uchun aniq o'zim ham uydagilarni manfaatlaridan kelib chiqqan holda o'zimni xohishlarimni birlashtirmoqchiman. Mana ishkardan qismlarni ba'zi kelib praktik o'tkazib bilasiz-da, mana ish faoliyatingizni qanaqa boshlaydingiz i o'zingizni nima deydi положительный и отрицательный стороны gapirib o'ta olasizmi? Albatta. Gapirib birinchi o'rganishim kerak, tushunib olishim uchun, o'qitishga tushunib olishim uchun. Boshqarmaning faoliyatini aslida dokumentda qanaqa ko'rsatilgan, aslida nima bo'ladi, bilib olishim kerak. I men bilan ishlaydigan xodimlarni bunga munosabati, umuman menga bo'lgan munosabati. Ularga nima kerak mendan? Umuman ish bo'yicha. I men ularga qanaqa ko'rsatdim? Qaysi topshiriqlarni bajarishim kerak? Qanaqa muomala qilishim kerak? Shuni o'rganaman. Keyin shunga qarab faoliyat olib boraman. Ishim. Mana hozir tillarni bilishdan tashqari qanaqa skillslaringiz bor? Hozircha hozircha emas, umuman skripkalar pianino chalaman, musiqa maktabida o'qiganman. Musiqa maktabini bitirganman. I bundan tashqari o'rgatishni yaxshi ko'raman. Qanaqa odam o'zida bor narsani atrofiga bo'lish kerak, share qilish kerak. Shunda ham o'zi ham atrofdagilar
yükseladı, ko'tariladi. Ana shuni xohlayman. Shuning uchun ana birinchi o'rni o'rganishim kerak, o'rgatishim uchun dars berganman. Ham yakka tartibda, ham o'quv markazlarida. Matematika, ingliz tilida matematikada. Olimpiada o'quvchilariga maktab uchun maktabda shunaqa qanaqa skillarni aytib berishim mumkin. Bilmadim, faqat men hozir shunaqa narsani yo'lga qo'ydim. Bu skill deyiladimi, yo'q bilmayman. Bitta vaqtda 4ta yo'nalishda kitob o'qish. Bir vaqtda kitob boshlanadi. Endi vaqti qanaqa katta kichikligiga qarab o'zgaradi, lekin men yo'nalish bir xil bo'lib qolmasligi uchun har xil toifada, har xil sohadan bilimliga ega bo'lishim uchun bir vaqtni o'zida, masalan, diniy, science fiction ingliz tilida i biznesga aloqador agar bo'ladigan bo'lsa, hali boshlamadim, rus tilida. Hozir sotuv bo'yicha ishlayapman, sotuv. Mazkur tilda nima o'qiyapsiz? Maktablar o'qiyapsiz. Nechta o'qiyapsiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam anaqa tarixlarni o'rganish bilan ular haqida yozilgan har bitta kitobni bir boshdan o'qib chiqyapman. Undan diniy yo'nalishda. Dunyoviy bo'lsa, hozir psixologik romanlar, qissalar, romanlar emas, kichik. Begona, It Yurak, It Yurak, It Yurak, Stella Margarita nimasi, nima yozilgan? Nima yozilgan? И кейін Клиент на всю жизнь, o'sha ruscha endi boshladim. И кейін yana hozir 3 ta bo'lgan bo'lsa, yana bittasi yana dunyo diniga ketib qoldi, ibodat islomiy biz yo'nalishimiz qanaqa harakatlarimiz va qonun qoidalarimiz o'rganish uchun. Sağ olun. Yok. Sağ olun. Sağ olun. Diplomatiyada xalqaro iqtisodiyot menejmenti o'qigan ekansiz. Sohangiz bo'yicha o'zimni qaytarib topshirish. Ishga. Davlat idoralaridan topshirmadim. Topshiraman. Nega? Yo'nalishim to'g'ri kelmadi. Yo'nalishingiz bo'yicha ketmayapsiz. Iqtisodchi ekansiz, ham yaxshi ekan yo'nalishingiz. Siz qarashingizga qarab yaxshi. Siz qarash tomonidan yaxshi. Siz o'z shu sohada o'qigansiz, nega? Bu vazirlikka topshirdingiz. Endi qiziqishingiz to'g'ri, venture ochmoqchiman dedingiz. Shu orqali startup bilan bo'lmoqchi, tushundim. Lekin bu sohada o'qigansiz-da, yani boshqa nimalarimiz. Shunga qiziqdim. Boshqa joylarga topshirmaganmisiz, tushundim. Yoki bu yerda tanishingiz bormi? Tanishmi? Tanishim bor. Qarindoshingiz bormi? Yo'q, qarindoshim yo'q, aniq bu. Hech qanaqa tanishim, kimni taniyman? Venture fondni egasi va uni praktikada. U shu uchun aniq tarmoqlar bo'yicha taniyman. Boshqa hech qanaqa tanishim yo'q. I yo'nalishim bo'yicha nimaga ketmadim? Chunki uydagilaringiz tanish bormi? Uydagilarim ham tanish yo'q. Bu yo'nalishni xohlamaganman boshda. Xohlamay o'qigansiz. Ha, 4 yil litsenziya ham shu joyni bitirganman. Bizda prestij bilan o'qishimiz kerak, majburiymiz-ku. Endi banklar va iqtisodiy sohalarga topshirganmiz yo'q. Iqtisodiy soha boshqa, bank sohasi boshqa. Bank sohasida davlat bankiga ish qabul qilindi. Davlat ma'nosida u ham xususiy-ku. Lekin shunaqa tushundimki, uydagilar uni ham xohlashmadi. Birdaniga davlat idorasiga yo'naltirishdi. O'zingizni qiziqishingiz bormi? Ana shu venture fund bo'lgani uchun juda ham o'zimni xohishim bilan birlashgani uchun juda ham xohlayman shu yerda ishlashni. Rahmat suhbat uchun, suhbatingiz uchun. Rahmat. Abdulaziz bilan mas kitobni ko'tarib. Yo'q, nata Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hatta bu bizimle tanışı olanların işin başlamasıyla yaklaşık bir başlamasıyla çıktı. Aynı şu başlamaya başlamaya kalmaydı. Kanisyonlar arası ticaretleştiriş başlamasını başlamak kalemini olacak var. Korrupsiyon karşı nazarında boş mutlakasısı Mugli İsmail. Boş yüz konsultörümüzü Amin Uşar.
kadrlar bo'limida hajmatli interes bilan suhbatlashardi. Sizga ma'lumot berib, shu lavozimni vazirlikni nima uchun tanlab topshirganingizni gapirib qo'ysangiz. Assalomu alaykum. Men ismim Murod Fuqasov o'g'li. Toshkent davlat yuridik universitetidan shu yili bakalavr bosqichini tamomladim. 1988-yil 29-mayda o'qiganman. Anladim, o'zbek. Ishlamaysiz? Hozircha ishlamayman. Endi bu yil bitirib, to'g'ris. Magistratura topshirmadingizmi? Yo'q, ma'lumot sertifikatim yo'q. Shuni topshirganman. Stajirovkaga qancha qo'ydim? Toshkent shahar yashnobod tuman sudi bo'lgan. Jinoiy ishlar bo'yicha tuman sudi. Qaysi tillarni bilasiz chet tillarini? Rus tili, ingliz tili, ingliz tili. Bevan. Bevan darajada rus tili o'rtacha. Mana shuni birinchidan vakansiya e'lon qilingandan keyin yuridik xizmat yuridik soha oliy ma'lumotli insonlar topshirish mumkin bo'lgani uchun ikkinchidan startup innovatsiya vazirligi menga ko'proq o'z ko'proq texnologiya shu startup g'oyali qiziqishim katta bo'lgani uchun topshirdim. Startup degani nima deb tushunasiz? Startup degani xo'sh jamiyatda inson hayot davomida yangiliklarni qidirib, yangi o'ziga qulay bo'lgan yo'llarni bironta ish qilishda o'ziga qulay bo'lgan yo'llarni izlash izlaydi ko'pincha shu masalalarni, masalan, jamiyatdagi noqulay mehnat faoliyati yo bo'lmasa, texnologiya ishlamalarini qulaylashtirish va o'shandan tijoriy yoki ma'muriy davlat organlari uchun yoki bosh maqsadlarda ishlash shunaqa ishlab chiqargan tuzilma. Innovatsiya deganimiz? Innovatsiya fuqaroli fuqarolarni fuqarolar orasida ishlayotgan va shaxsiy ehtiyojlar uchun ishlayotgan va ijtimoiy iqtisodiy jihatdan katta samara beradigan g'oya ishlamalar. Xo'p. Korrupsiya bo'yicha qonun bilasizmi? Yuridik ekansiz. Qachon qabul qilingan eshitib oldim. Qachon qabul qilingan sanani to'g'ri hozir o'ziz yo'llar bo'yicha topshirmadingizmi hatlarga? Yo, topshirganman, xudo xolasi. Bu menga startap faollar, innovatsiya vazirligida ishlash ko'proq. Qanaqa ko'nglim yaqin bo'lgani uchun yo bo'lmasa ishlash qulayligi uchun yo, mana startup tushuntirib bering, o'zingizlar ekan. Mana startup deganda bu nima deb tushunasiz? Xo'p, shu nima bilan bog'lavasiz aynan shu ko'ngiz yaqinligi qattiqdir o'sha startupda ishtirok etganmisiz, kanal jamoasi. Ekanimiz startup deganimiz chunki online startup bo'lganmi? Qattiqdir qaysi startup bo'lib qo'pol bo'ladi deganimiz dilga yetgan o'sha startupga mana bu. Noto'g'ri tushuntirdim shekilli sizga. Startup ko'ngil yaqinligi ya'ni prosta aytmoqchi bo'lgan oldinlari startup g'oyalarga qiziqib o'zimiz ham ko'p kursdoshlarimiz va tanishlarimiz startup g'oyalar qilishga harakat qilganmiz, startup g'oyalar tadbirlarda qatnashib tajriba olishga harakat qilganmiz. Qanaqa g'oya bergansiz shuni hop misol qilib keltirib. Biz onlayn do'kon qilganmiz, yurgan ham hozir ham yuradi. Odamlarni vaqtini tejash masalasi bozorlardan topolmaydigan tovar narsalarni shu saytga joylashtiramiz. Shunaqa qilib ishlatamiz. Elektron do'kon. Onlayn do'kon. Shularni boshidan gapirish kerak edi.
Do'konni otdimmi? Uber, Vasti o'zi. Instagram'da fakat. Instagram, Telegram. Bu saytda o'zingizlar yaratganmisizmi yoki kimdir o'zining qasdida? Yo'q, o'sha sayt chiqqanlar, yozishini o'zingizmi yoki kimdir? O'z sheriklarimiz bilan tanishtiraman. Operwatch, Operwatch. Soatmi? Soat, pala nazar orqali yozib. Garirovka. Biznes abot, o'sha narsa. Startup ekip tizimini shakllantirishga nima uchun startup hayot shu ijtimoiy sohadagi startup ya'ni o'rnashtirish hayot ijtimoiy hayotdir. Shunday. Yani ben rahmat ya, ha, bu kadar teşekkür ederim. Bu soruyu da çünkü de ki yani çok o bro, onu koyalım. Şunu Fakat bunu şeklendirmiş var, bocanmış, boşkanlar değil de çünkü bazı zorunlu boşluğu bir sebep. Bazı dinleyenler boşkanlar boşluğu yaparız. Çünkü fakat şeklendirmiş, bocanmış, boşkanlar boşluğu yaparız. Bu da bir sebebi bir cilt oluyorlar. Boşkanlar, anlamış, boşluklar, kalıcı nazarında. İsmail ve ticaretleştiriş başkanmasında Men Fayzid Manchaqirov, 1999-yilda 19 martini Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilganman. 2022-yil Toshkent davlat sharqshunoslik universitetini xorijiy mamlakatlar iqtisodiyoti va mamlakatshunoslik jamshanqa mamlakatlari bo'yicha yapon tili bo'yicha bitirganman. Endi diplom ishim innovatsiyaga doir bo'lgani uchun shunga qiziqdim. Sohaga keyin innovatsiya rivojlanish vazirligida o'zbekcha o'qituvchilarimiz bilan maslahat berishdi. Keyinchalik izlanishimga yaxshi ko'mak bo'ladi, tajriba bo'ladi deb. Shunga Argus tizimidan ro'yxat o'tib, vakant bor ekan, keyin topshirdim. Magistraturaga o'qishga topshirmadingizmi? Magistraturaga shu til sertifikat masalasida onu qo'yildi, shuni topshirdim. Ingliz tili yo'qmi? Shu ingliz tili bor. İngiliz tili bor, bir ikkita shaxsiy muammolar bo'yicha shu topshira olmay qoldim, sertifikat. Innovatsiya degani nima? Tushunasizmi? Innovatsiya bu o'zi yangilik, yangilikni qanaqasi pul keltiradigan yangilik desa, o'zi har qanday yangilik ham innovatsiya bo'lavermaydi-da. Bu kashfiyot bo'lishi mumkin. Masalan, ilm fanda yangilik bo'lsa, kashfiyot bo'ladi. Taniy ilm fanga pul tuxasiz, biror narsani kashf qilasiz, u foyda keltirmaydi. Lekin o'sha kashfiyot foyda keltirsa, buni innovatsiyaga kiritishimiz mumkin. Innovatsiyani o'zi, masalan, fuqarolik yoki o'zining shaxsiy manfaatlari uchun ishlab chiqarishda yoki xizmat ko'rsatishda yangi ishlanmalarni amalga oshirish jarayoni innovatsiya. Tematikasi nima edi diplom ishini? Yaponiya, Yaponiyaning innovatsion rivojlanishining o'ziga xos xususiyatlari. Endi ikkinchi jahon urushidan keyin aslida ahamiyat shu startaplarga berilgan. Chunki ularda copy paste tizimi bor. Eshitgan bo'lsangiz agar. Faqat xorijiy mamlakatlar rivojlangan mamlakatlardan asosiy mablag'ni shu yoshlarni rivojlangan mamlakatlarga jo'natish va ulardan tayyor nimalarni, loyihalarni o'ziga ko'chirib olish amalga oshirilgan boshida. Chunki o'zlarida masalan mablag' ajratgan bilan vaqt kerak edi. Yangi ishlanmalar qilish uchun yoki ilmiy yangiliklar qilish uchun vaqt kerak. Ularga ikkinchi jahon urushidan keyin juda anchayin qiynalib qolgan. Shuning uchun Amerikaning ko'magi bilan yana ham
xorijiy mamlakatlar tajribasini, tayyor tajribani Yaponiyada qo'llashni asosan amalga oshirgan. Keyinchalik ular ish bergan, ish bermaganini yangilar bilan to'ldirgan va natijada o'zlarida mablag' yetarli bo'lgandan keyin o'zlarini ilm fanni rivojlantirishgan. E'tibor qaratdi. Startup deganda nima tushunasiz? Startup bu yangi loyiha, inglizchadan o'zining tarjimasi jarayonni boshlanish degani. Startup bu masalan g'oya tug'ildi, uni amalga oshirish, ya'ni yangi korxonalarda yuzga kelishi, yangi korxonalar nima deydi, ish faoliyatini boshlashi desa ham bo'ladi. Startupda loyihalarda tavakkalchilik juda yuqori darajada bo'ladi, chunki u yangi mahsulot bo'lishi mumkin, yangi xizmat bo'lishi mumkin, uni bozordagi taklifi yoki talabi hech kimga ma'lum emasdi. Masalan, bozor uni qabul qilishi mumkin yoki umuman qabul qilmasligi mumkin. Shuning uchun nimasi tavakkalchilik yuqori hisoblanadi. Lekin asosan texnik ko'rikdan o'tkazilib, startaplar amalga oshirishga to'g'ri. Bu yangi ishlanmalarda startap yangi korxona. Startup korxonani oddiy biznesdan farqi bor ekan startaplar. Oddiy biznes masalan mavjud bo'lgan tadbirkorlikda amalga oshirishi mumkin. Startup u yangi narsa olib kirishga harakat qiladi, yangi narsa beradi. Keyin yana bitta narsa bor. Har bir mamlakat o'zi startupni rivojlantirishga e'tibor beradi, lekin o'zini an'analaridan kelib chiqqan holda o'ziga kerakli bo'lgan startuplarni amalga oshiradi. Masalan shu innovatsiyaga bog'liq startup ham, chunki innovatsiya bo'lsa startuplar ham bo'lish qiyin masala, chunki innovatsiya ham yangilik hisoblanadi. Masalan meni firmam bo'lsa, men tadbirkorman, oddiy tadbirkor, shu ishlab chiqaraman, plastmassa ishlab chiqaraman. Men oddiy tadbirkor xuddi boshqalarga o'xshab plastmassa ishlab chiqaraman, ulardan farqim yo'q. Lekin men o'sha plastmassadan masalan boshqa narsa ishlab chiqarishim mumkin. Yoki nima desa bo'ladi, prozrachniy idishlarmi yoki boshqa narsa, endi bo'lmagan paytda, bozorda shu narsalar bo'lmagan paytda o'shanda men startup loyiha qilib kirgan hisoblanaman desam bo'ladi. Men nimaga misol uchun baribir statistikani olib qaraydigan bo'lsangiz, an'anaviy korxonalar deymiz, an'anaviy korxonalarni soni ko'proqda, chin startaplar nega unaqa? Chunki insonlarda tavakkalchilikka unaqa nima yo'qda, risk kod. Risk kodda. Avunda nega men bu ayniqsa yoshlar o'zini startup ko'radi. Chunki startup davlat tomonidan rag'batlantiriladi, davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Shuning uchun yoshlarda endi yosh kattalar uchun hayot tajribasi yuqori bo'lgani uchun ular shu nima deydi, o'ziga bor tajribadan kelib chiqib amalga oshadigan, ko'proq amalga oshish ehtimol yuqori bo'lgan biznes boshlaydi. Yoshlarga yangilik qilishga harakat bo'ladi ular, chunki masalan xato qilib ko'rmagan, boshqa narsa qilib ko'rmagan, yangilik qilishga intiladi, keyin davlat tomonidan u qo'llab-quvvatlanadi. Chunki davlatga ham masalan, xo'p, 100 ta startup bo'lsin, 90 tasi o'xshamasa ham 10 tasi o'xshasa, bu juda katta natija ham berishi mumkin-da. Mana davlatga nima qizig'i bor? Misol uchun shuncha pul ajratdi, bilasan, u beryapti startaplarni, o'zibaymiz, 5-10% hisoblanadi. 90% misol uchun 1 milliard ko'radigan bo'lsa, 9 million pulni havoga otvorgan deb hisoblanadi. Nimaga u davlatga nima qizig'i bor? Davlat shu startaplarni nima deydi, yangilik qilishni ta'minlab berish kerak-da. Bari davlat o'zini rivojlantirish uchun masalan yoshlardan yangi innovatsion g'oyalar chiqadi. Yoshlar masalan internetlarga kiryapti, yangi narsalarni o'rganyapti. Masalan, yosh kattalar baribir an'anaviy bo'ladi-da, o'zingiz aytganingizdek, unaqa riskka borgisi kelmaydi. Yoshlarda risk qilish kayfiyati yuqoriroq bo'ladi. Bitta shundan sabab. Egonomda o'qiganmiz. Endi u yangilik bo'ladi, katta foyda keltirishi mumkin. Ha, shundan keladi, iqtisodiy samaradorligi baland. Ha, shundan keladi. Foyda keltirmasa ham qilinmaydi. Shu davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi, do'a startupga yoshlar qo'llab-quvvatlanadi. Aynan shu davlatda ma'lum bo'lmas, mana O'zbekistonda startup rivojlanishi uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Startup rivojlantirish uchun endi asosan g'oyalarni amalga oshiruvchi mexanizmni ishlab chiqish kerak yaxshiroq. Chunki masalan bizda ham hozir universitetimizda masalan kelishadi, startup qilinglar, loyiha qilinglar deyishadi. Bu bolalar bor, qiladi. Masalan 100 tadan bo'lsa ham 10 tasi qiziqadi, qiladi.
Ну, уже қатып қалады. Кейінчалікке, мысалы, неге қатып қалады? Білмейді де өзлігі. Мысалы, оқытушымыздан бітті оқытушы біріктіріледі оңға. Ол оқытушы хам дәріс береді. Яна ол стартапқа масул. Ол дәрісін бергісі келмейді. Дәрістен яки неме дейді, шаршап шыққаннан кейін стартапын ешкісі хам келмейді. Менімше, мысалы, рожатты үшін хар университеттерде чүнки яңа қойы жүре көп. Мысалы, өзіміз хам оқығанбыз. Яңалық көп. Мысалы, алоқта бір штат ташкент етіш керек. Стартап лоқаларын қолдап-қуаттап ештіш бойынша. Startup ekotizim o'zi shu g'oyadan startupgacha bo'lgan jarayonlarni o'z ichiga oluvchi tizimdir, innovatsion tizim hisoblanadi. Startup ekotizim o'sha startuplarni qo'llab-quvvatlovchi, ularni amalga oshirishni infratuzilmani shakllantirib beruvchi tizim. Startup ekotizim. Asosiy ustunlari nima? Asosiy ustunlari bilmadim, innovatsiya davlat qo'llab-quvvatlashi mumkin. Yangi g'oyalar bo'lishi mumkin. Ustunlar. Bu g'oya bo'lmasa startup bo'lmaydi. Yaxshi. Rahmat. Bo'lsa savol yo'q. Suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasini yozing. Hozir kunda Toshkent shahrida doimiy ro'yxatda turaman. O'qishim aytgan bo'lsak, birinchi o'rinda Buxoro Mahalla psixologiya institutini menejment yo'nalishini, keyin Toshkent moliya institutini magistraturasini iqtisodiy yo'nalishda tamomlaganman. Shu yil tugatdim. O'zim ham moliya bank sohasida ishlayman. Ko'p bo'lmadi, endi 2 yilga yaqinlashdim. 1.5 yil bo'libdi. Mana endi bu vazirlik tanlaganim, bu yerda turganim maqsadi men o'zim mana o'sha 4 yil bakalavrda o'qish jarayonida ham, magistrada ham o'sha sizlarning soha, mana o'sha startaplar, yangiliklar, innovatsiyalar, o'sha hozirgi kunda innovatsion iqtisodiyot, raqamli iqtisodiyot mamlakatga, iqtisodiyotiga innovatsiyalarni faol jalb qilish va raqamli iqtisodiyotga o'tish yo'nalishlarida o'zim yaxshi ko'rishim shunga qiziqaman shu sohaga. Endi barcha hamma biladi, respublikamiz bank moliya tizimida ozgina bilasan. Meni bo'limim filialda mana nisbatan muammoli kreditlarni ishlash bo'limida ishlayman-da mana. O'sha filialda jam aktivlarni muammoli bo'lgan aktivlar qismi bilan shug'ullanamiz. Biz bo'lim shug'ullanadi. Ya'ni o'sha bu aktivlarni bankka qaytarish, ya'ni o'sha sud tegishli tartibda huquqiy choralarni ko'rish bo'yicha mana shunaqa ishlar bilan shug'ullanamiz. Va bu ishim menga unchalik to'g'ri kelmaydi. Bu bilmayman, shuning uchun bu birinchidan bir tanlaganim. Ikkinchidan shu o'zim shu qiziqaman shu innovatsion iqtisodiyot, innovatsiyalar sohasida va shu rivojlanish bu sohada degan fikrdaman. Shuning uchun deb topshirdim. Shu yerda. Ravaz degan nima tushunasiz? Startup o'zi masalan so'z lug'aviy tarjimasini ustab biron narsani hali yo'q narsa. Masalan, respublikada nima jamiyatda mavjud bo'lmagan, ya'ni o'sha aholini amaliyotda qo'llanmagan, biror bir sohaga oid bo'lgan yangilik. Ya'ni startupda bitta muhim jihati borki, buni moliyalashtirish amaliyotga joriy qilish bitan qiyinroq.
xavf ko'proq bo'lgan loyihalar, ishlanmalar startup. Ya'ni o'sha biron bir yo'nalishga tegishli bo'lgan, biron bir texnologiya ishni boshqacha qilish yo'nalishlari hali mavjud bo'lmagan, hali jamiyatda qo'llanilmagan ishlanmalar startup tushunaman. Keyingisiga savolga javob beradigan bo'lsak, innovatsiya so'zining ma'nosi ham umuman o'zi asli latinchadan olingan bo'lib, o'sha yo'q narsa bu ham. Aslan shu yo'q narsa. Yo'q, mana. Yangilanish degan ma'noni bildiradi, ya'ni bu yerda ham startupga ta'rifiga o'xshash, ya'ni masalan, biron bir yangilanish eta innovation. Buni farqi masalan bu bor, biron bir yo'nalishda faoliyatda mavjudki, lekin uni o'sha masalan siz aytgan narsa yo'q narsani yaratish, u siz aytgan narsa. Lekin o'shini faoliyatga kiritish, ya'ni o'sha biron bir o'zini sohasi bo'yicha biron bir yo'nalishga to'g'rilab, o'sha faoliyatga yo'lga qo'yish, bu shu narsa bo'ladi. Startup tizimini shakllantirishda nima uchun asos boshqa ma'noda? Tizim deganda masalan, endi o'zim fikrim aytaman. Men bugungi kunda iqtisodiyot rivojlangan mamlakatlarga qarab chiqadigan bo'lsak, asosan o'sha iqtisodiyotiga faol tarzda innovatsiyalarni joriy qilganligi va ko'p sohalarda o'sha yangi texnologiyalar, yangi faoliyat sohalarida mana yangicha usullarni joriy qilganligini ta'sirini kattaligini ko'rsatadi. Startup da masalan startupda o'sha mamlakat miqyosida mamlakat iqtisodiyotiga hali qo'llanilmagan va bitta narsaki, agar qo'llanilganda yuqori samara, ya'ni bundan oldingi ishlatayotgan tizim yoki ishlatayotgan texnologiyaga nisbatan iqtisodiy yoki ijtimoiy yuqoriroq samaraga erishish mumkin bo'lgan loyihalarni yaratish, startup loyihalarining juda ham ko'pligi mamlakatda iqtisodiyot sohasida har bir yo'nalishda yangi bizda startaplarning mavjudligi bu iqtisodiyotni o'sha rivojlangan darajasini ko'rsatib beradi degan fikrdaman. Bu startap savolga keladigan bo'lsak, o'sha mamlakat miqyosida startaplarga bo'lgan e'tiborni yanada ko'paytirish, startap faoliyatini yanada rivojlantirishga yordam beradigan, shuni maqsad qilgan yo'nalish degan fikrdaman. Bankning siz nimaga to'g'ri kelmaydi deyapsiz? Aktagi ishim, men iqtisodchimanda. O'zim tagging management iqtisodchiman. Bizning ishimiz endi birinchidan endi masalan, baribir tijorat banklarida shariat yuzasidan ham kelishmovchilik bor. Ikkinchidan, mana bizda tijorat banklarida ikkita bo'lim bor, front office, back office deydi. Front office mijoz bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlaydi, qabul qiladi. Back office bu mijoz bilan ishlamaydi. Asosan bankning hujjatchiligi va endi bizni bo'lim, hozir aytib o'tganimdek, nima desam, juda ham og'ir, xarakteri og'ir. Gapni tushunmaydigan. Masalan, birinchi etapda telefon qilinadi, aka, buncha qarz olib bor, to'lab qo'yasiz. Yo'q, undan natija yo'q. Ikkinchi etapda huquq choralari ko'rish. Uyiga borsangiz ham hattoki reaksiya bildirmaydigan kliplar bor-da. Bu. Keyin yana bir tomoni, men mana o'zim institutda maksimal o'qigan, o'qib ketgan faoliyatim davomida men o'sha iqtisodiyot, iqtisodiyot nazariyasi, mikro makro iqtisodiyot fanlari, keyin raqamli iqtisodiyot yo'nalishlarida bizga ta'lim berilganda. Shu yo'nalishlardan men o'zimni sinab ko'rmoqchiman. O'sha o'zim ham mana yaqinda mustaqil tahqiqotchilik hujjat topshirdim. Niyatim shu o'zimni soham bo'yicha iqtisodiyot universitetiga topshirdim. Yo'q, Toshkent moliya institutiga topshirganman. O'sha 0807 shifr bo'yicha bank moliya pul kredit yo'nalishi bo'yicha yangilik qilish maqsadim, shu kelib o'rganganman. Shu o'zim yo'nalishim bo'yicha PhD qilish niyatim bor. Shu asosan PhD uchun ham bank to'g'ri kelmaydi, chunki mana to'liq vaqtim olib qo'yadi i boshqa soha. Menga PhD uchun birinchi navbatda bir ikkita ilmiy yangilik kerak, innovatsiya kerak. Mana agar bu yerga bilmadim, agar shikradigan bo'lsam, menga ozgina yengilroq bo'ladi deb o'ylayman faoliyatimni davom ettirishga. Siz mustaqil tadqiqotchilikka kirgan bo'lsangiz,
paralel ne yine ben agrimansız dediğine gans farklı yok. Elbette. Kamandır okey çıkış var, u var, u var. Paralel ne okey de olamayın da bu ilişkisi. Elbette ben bu yoldaki şimdi halak bir derimegen tarzda ben okey de olamayın. Ben ne için ettim? Çünkü bizde bana kup hudutki çıkış var da. Hudutki çıkış var. Ana şu tamamen. Yine etkendi, bana işte elmi işimde bu ben maskemeydiğim başka soha. Ben bu işte bankta başka bir bölüm mü değil ki? Bu bizde bölüm maskemeydi. Ben bir yerde oturup mesela bir anda görüntü var. Çünkü kup çıkışı diğer nasıl bu başkanımda mı vardı? Çünkü startup tallo ilan kılgende bu tür respublika ilan kılınadı. İyi misal için monitoringe çıkıladı. Bu tür respublika öyle görüldü. Şu tamamen var. Bu startup ikatizmi bölüm başkanımda da benim malumatı yok da. Çünkü ben haberim yok da. Demek hudutga çıkış var mı? Var bu. Hala başkanımda. Barcha başkanımızda da. Şunlarım. Masalarına çıkıyorlar. Şimdi innovatçı fakat Toshkent'de olmayıydı ki. Doğru böyle. Şunlarım. Şimdi yapılar mı? Çetiler şimdi kontrol boyunca sertifikatım yok. Lakin Rus dili, İngiliz dili boyunca buraya yapılsa da okuşuna var. Dedem Rus dili okutucusu. Rusya'da, Moskova'da okuma Rus dili daima sözünüzü bitirgen. Şuna var. Ben derecesi kanalda. Araca bana yanımda kimdir yapılsa şuna var, tolık şuna var. Fikrim için tur veri alışım cüda kıyını ol, lakin bir yolunu kılamak diyen fırla. Sonu. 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 Bunu cevabı hakkında kaçan bana değil mi? Sıkıbatta cevabı hakkında kaçan bana mı da o zaman? Bu yoyerde gel. Kabinet. Şu şahsi kabinete gir. Rahmat ol. Tak sen tabii ne düşünüyorsun? Şu kızıkışım şu inovasyon sahasındaki kısıtlamanda yangilikler. Her bir sahada yangilikler ilişkiye. Yani çiftteki hazır rojlengen davranışlarındaki böyle etken yangiliklerini sizinki ok ilişkiye. Şuna kadar sahalarındaki kısıtlamanda. Kuşumca istifatı da tel örgüen alanında. Şu aynen şu gelecekte yani yangi şey rojlengen davranışlarda kul giyen loyhalarına giriş rejası niyatım var. Şu maksatta şu tecrübem çünkü artım olsun. Çünkü daha çok yandım. Ayrıca. O vazirliğin faaliyet doğru da tanısı çıktınız mı? Hı hı. Kulunu tanısınız. Kıskaça. Samarkalliyken soğuklar yoktu mu? Şimdi ya. Samarkan bu arada da kayısı hududla inovasyon hududu ilan kalın. Samarkan bu. Aynen bunu bilmez miyim? Tanışıp çıktın dediniz mi? Faaliyet hakkında tanıştım da. Korporatif başkanı uyumlu açtı oldu yani kendisi. IPO ne dedi yani? IPO, Initial Public Off ne var? Bu dedi yani, yani ne var? Aksiye çıkarış, birinci bor çıkarıştı. Aksiye... Birinci bolup çıkarış? Yok. Birinci Mart'ta işte mesela aksiyonelik camiyatından birinci bor işlep çıkarış. Aksiyon işlep çıkarıştı. Birincisi. Sotuvga sotuvga çıkarış. Ha. Qaysi bozor sotuvga? Fond bozor. Fond bozor. Second Republic bu ikinci marta yana yig'ib sotish. SPO. Aksiya chiqargan. Endi yana ustav kapitalini oshirib yana aksiya chiqarmoqchi. Bu ham IPO hisoblanadimi?
Bunu şimdi ha? Bu yığıp kep eğer nima qilmasa bozordan yığıp yana sotib qilmasa bu yana IPO bo'ladi. Bozordan yığmasdan. Mana misol uchun Facebook tarixini bilasiz. Qanchalik? Zuckerberg bilan yana bitta oynasi ikkita ochgan. Keyin vaziyat bo'lgan. Ustav kapitalini shirgandi. To'g'rimi? Ha, bayan keyin yana chiqargan, keyin yana sotib olib. Bu IPO hisoblanadi. IPO hisoblanadi. Sizdan shu so'ramoqchi. O'zim ham shu fond bozorini rivojlantirishga ham bir ikki loyihalar qilganman, lekin oxirga yetmay qolgan. Startup ekotizimini shakllantirish degani nima uchunmas? Startup ekotizimini startupni O'zbekistonda shu rivojlantirish uchun har xil qulayliklar yaratish. Nima bo'lishi mumkin shu qulayliklar? Masalan uchun moliyaviy tarafdan ta'minlash keyin har xil nima saytlarda yangiliklar bilan xalq tanishtirish nima deydi yangiliklar nima qilish e'lon qilib qo'llab-quvvatlashda keyin masalan qo'llab-quvvatlash degan nima ekan masalan to'g'ri aytdingiz boshida aynan shu ekotizimni shakllantirish boshida ekotizim deganda o'sha startupni bir g'oyadan startupgacha bo'lgan qismi va undan keyinchalik hayoti davomida o'sha sharoit yaratib berish. Ma'lum bir masala, masalan, ma'lum bir universitetlarda shu majlislar uyushtirib, keyin yoshlarni g'oyalarini eshitib ularni. Ommaviy tadbirlar. Ommaviy tadbirlar uyushtirish yana. Faqat tadbir bilan borib, bolalar davlat bilan ekotizim shakllanadi. U ham bir yo'lga xizmat qiladi. Ularni undan tashqari nimalar xizmat qiladi asosan? Yana masalan yana yoshlarni tanlab olib masalan chet ellarga yuborib ular tanishtirib nima qilish ularga shans imkoniyat berish nima innovatsiya olib ketishga bordingiz universitetlarga startup haqida uchinchi berdingiz keyin ular bir ikkitasi qiziqdi xorijga yubordingiz mana xorijda o'qib keldingiz bo'yicha keyincha yana nima kerak yana shu moliyaviy qo'llab-quvvatlashda keyingisi haqiqiy nima uni g'oyasini yaxshi tekshirib ko'rib hayotiylik siklini yaxshi analiz qilib unga yordam berishda keyin maslahatlar berish konsalting har xil masalan g'oyasini yo'lga qo'ya olish uchun etap bilmaydi va birinchi marta ana shu u nima qilib tushuntirib borish aynan qanday amalga oshirishni tushuntirib borish qo'llab-quvvatlashda bitta so'z bilan aytsa bo'ladi aytmaganmiz konsalting xizmatlari, unga ta'limot qilish, o'rgatish, siz aytgandek analiz qilish, o'rgatish bitta so'zlaydigan termin bor. O'zim tilim bilan aytmayman. To'g'ri bo'lsin. Bemalol. To'g'ri. Shunaqa bo'lgan yaxshi. Hozir o'zi umumiy tajribangizdan kelib chiqib boshqarmaga kelganda nima bilan shug'ullanaman deb o'ylayapsiz? Nima qila olaman? Nima tomondan boshqarmaga yordam istayapti? Topshiriqlarni tashlabdi. Boshqarmaga shu o'zim ham yangi loyihalar search qilaman. Mana internetda ingliz nimadan? Chet eldan olib kelishga harakat qilaman. Masalan, hozirgi bo'layotgan rivojlanayotgan mamlakatlardan shu nima yangi bo'layotgan loyihalar nima qilish takliflarini bildiraman. Keyin o'zim uchun yangi loyihalarni ko'rib tekshirmoqchimanda. O'rganmoqchiman. Yangi odamlar olib kelgan loyihalarni ham ko'rib o'rganmoqchiman. O'zimda ham loyihalar bor lekin. Misol uchun. Masalan, fond bozorini rivojlantirishga bir loyiha o'ylaganman. Keyin universitetda ham bolalar bilan jamoa bo'lib startup loyihasi qilgandik. Amerika fond birjasini O'zbekistonga olib kelish. Shunda filialini ochish. O'zimizda bor-ku Toshkent fond birjasi. Faqat o'zimizni nima birjalar uchunmi? O'zimizda aksiyalarni olib sotib qila oladi, lekin nimaga iloji yo'q edi? Amerika masalan shu yerda turib Amerikada Amerikani aksiyalarni olib sotib qilishga iloji yo'q edi. Shu narsani ana Nasdaq bilan WTI to'g'risida to'g'rimi? Wall Street Forex. Forex emas? Forex emas. Shu
Nazar tutasın. Wall Street'te bile fon birjası doğru mu? Ha, şu an. Aksiyonlar portföyü var. WTI bile. Nasıl da? Asosiy maqsadimiz shu xalq pulida xalqni shu bo'sh turgan mablag'ni o'zimizga jalb qilib, o'zimiz shu Amerikan fond birjasi turgan o'shida bitta filialini ochib, shu yig'ilgan mablag'dan savdo sotiq qilib, pul tushirib, xalqga nima bermoqchi edik. Keyin o'zimiz servis haqimizni olmoqchi edik shunaqa. Trader bo'lmoqchimiz shunaqa. Ha, shunaqa bir rejamiz bor edi, endi oxirgacha o'xshamay qoldi. Chunki o'z o'xshamaganiga sabab O'zbekistonda aynan shu nimaga qonunlar yo'q ekanda. Qonunlar yo'q bo'lgani uchun ana shuni qila olmadik. Keyin yana bir o'xshamagan loyiha, keyin mana o'zimizni fond birjasini rivojlantirish uchun nima? Hozir MTG'larni ham aksiyalar chiqarishga jalb qilish. Zo'r kompaniyalar bor o'zimizda ham, lekin aksiya nima qilmaydi? Nimagadir? Aksiya chiqarib nimagadir degan savolni qidirib ko'rganmiz nimagadir. O'zimizda shunaqa tushuncha borki, masalan, mulkini birovlar bilan bo'lishgisi kelmaydi-da. Shuning uchun asosiy to'siq shu narsa bo'lyapti. Ana shu uchun shunday bakalavr yo'nalishim shunaqa-da. Korporativ boshqaruv. Bank moliyada o'qiganman, fond shu narsani o'qiganmiz. Mana qiziq turar. Deyganda shu birinchi o'rinda bu narsani qonunchilikda o'zgartirish kiritish kerak. Shu ana shu shundan keyin bu narsa bo'ladi. Magistraturaga yo'q, to'g'risi harakat qilmadim. Chunki ozgina ish tajribasini orttirib, keyin magistratura o'qimoqchiman. Faqat o'qish bo'lmasligi uchun-da. Ozgina ish tajribasi orttirib, keyin ishdagi keyin kamchiliklarni bilib, keyin boshqa magistraturani davom ettirmoqchiman. Qaysi chet tilingiz? Ingliz tili. Ingliz tili bilan B2 darajada bilaman. Yaqinda ayniqsa topshirdim, yana ko'tarish niyatim bor. Qancha olasiz? 5.5 qoldi. 0.5 yetmay qoldi 6 ga. Propiska Toshkentda mi? Aha, Toshkentda. Sergey yangi hayotda. Savol bor? Hali namoz o'qib hujjatlar bilan ishlash tajribasi bormi? Ana shu sohada sal unchalik bo'lmadi. Qaysi sohada borsiz? Shu yangiliklarga qiziqaman, hujjatlarni. Hujjatlar nazga o'zingiz. Ha, ozgina kamchiligim bor. Rahmat. Katta rahmat. Assalamu alaykum. Keyin agar foydamiz tegan bo'lmasa, jamiyatga, shu tashkilotga yangilik kiritishdi. Innovatsiya deganda keyingi etapda bajarilgan ishlar. Bu
ijtimoiy sohadami, boshqa yo'nalishdami, ijtimoiy iqtisodiy sohadami o'zini fikrini biznesga aylantirib, o'sha rivojlantirib, jamiyatga ijtimoiy sohada yangilik kiritish. Yangi qo'llanmalar kiritishda g'oyani mahsulotga aylantirish. Startup shunchanda o'sha g'oyani yangicha usul bilan anaqa ish inkubatsiya periodidan o'tkazib, rivojlantirib, yurg'izib olish. Bu biznes ideyani, o'sha biznes shaklini yangicha usulda kiritib yuritish. Startup ekotizimini shakllantirishdi. Mumkinmi? Ekotizimni shakllantirish. Ekotizimni shakllantirish. Buni menimcha shu texnoparklarda bajarilsa kerak. Sababi ishlab chiqarilgan narsalarni, tashkil g'oyalarni o'sha kiritilgandan keyin yuritib, o'sha yerda rivojlantirib, mentor bo'ladimi ustida, yo'ldan tashkilotdan rahbarlik bo'ladimi? O'shani ishlab yuritishi kerak. Qarinchi produkt kerak. O'z ekotizim degani to'g'ri, texnoparklarning ham o'zida o'rni bor, daf tomchili o'rni bor, lekin o'zi ekotizim deganda buni boshqa nima deydi usullar ham bo'ladi. Aynan o'shalar nima va o'sha ekotizim to'liq shakllanishi uchun nimalar kerak bo'ladi, ya'ni yana ham soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, startup rivojlanishi uchun aynan bir davlatda o'sha startup rivojlanishi uchun nima sharoitlar kerak? Arzu qilsam. Sadece bunu tutakta koşan başlayalım. Ben de etkileşim gerek yok. Savarsız gibi yerdeyim. Aynen de yok. Aynen şu startup bulacağın üstünde ne şartlar gerek? Avalı o şu fukarada ya ki işte biznes başlamak startup kıtmaşmayın o gayesi gerek. Yemin o gaye bugün de o'sha jamiyatdami yoki o'z uchunmi qaysidir yo'nalishda foydasi tegish kerak. Asosan maqsad hozir manfaatdorchilik ko'rish bo'lsa, endi bu loyihalarni vazirlikdan deb chiqilgandan keyin kirib topshirib shu texnik reglament o'tgan bo'lsa, endi man sertifikatsiya ishlaganda boshqacharoq tushuncha bo'larmi? Bitta ko'rgazma qilib ko'rsatib o'tgandan keyin bundan tashqari rivojlantirib ketishdi ketadi. Bu texnopark qanaqa qilib rivojlantirib berilgan startup? Startup tushunchamda o'sha kollegani ko'p terminlarni adashishim mumkin, lekin o'sha topshirilgan loyihani ko'rib chiqib, o'sha o'tgandan keyin uni loyiha o'sha texnoparkka kirib o'rganib, o'sha mentor, o'sha rahbar va ustoz deydilar, o'sha ko'rib chiqib, ularni o'sha yerda inkubatsion perioddan olib rivojlantirib, ikkinchi produkt chiqarguncha ishlab chiqishgan. Tushunchamiz shunaqa. Mahsulotini ko'rgan. Ha, mahsulot o'sha ikkinchi produktga chiqib, o'sha rastaga yetib boradimi yoki xizmat ko'rsatish turiga kiradimi? Yo'nalishda farq yo'q. O'sha kiritilishi o'sha xullas obrotga hisob. Bu birinchi savol berildi. Aynan o'zi nimaga startup boshqarmagan, nimaga innovatsiyalar sohasida? Men bir davrda Xitoyga bordim xizmat safarida, keyin Yaponiyaga bordim. Bu yoqdagi Xitoyda bizda qishloq xo'jaligicha bo'ldi, Yaponiyada kooperativni tashkil etish bo'yicha bo'ldi. Bunda men o'sha innovatsiya boshqarmasida ishlardim, o'zim tashkilotda, hozir tashkilotda. Shunga borishganda men u yoqdagi narsalarni ko'rib, bizdagi narsalar ancha orqadaligini, faqat endi borgan odamni ko'rgandan keyin taqqoslab ko'radiku nima qanaqaligini. Shu kiritish harakat qildik. Keyin shundan bir keyin o'tib ko'rgan narsamizni o'zimiz ishxonada qilib ko'rdik, o'zim yo'nalishimda. Samarasini berdi. Biz birinchi tomchob sug'urishdan boshlaganmiz ishxonada. O'zi amalda ishxonada tomchob sug'urishdan. Keyin uni biz bilan bir hamkasbimiz o'shansini o'zi rivojlantirib olib ketdi. MCJ tomon xizmati MCJ ochib, o'sha tomchob sug'urish respublika bo'yicha tadbiq etib seminarlar qilib tashkil etildi. Undan keyin soya bo'yicha programma bo'yicha o'qiganmiz Xitoyda kursda. O'shani biz soyani ekish bo'yicha bu qishloq xo'jalik sohasi sizlarni sohadagi teskaroqdir balki, lekin o'sha oziq ovqat mahsulotida soyadan bir bizada soyani nohaqlikka ko'riladi, oddiy iste'mol qilinmaydi, lekin undan bir 2000 ga yaqin mahsulot ishlab chiqariladi.
Bu ham bir yangilikda biz jamiyatda qishloq xo'jaligimizda. Yaponiyada kooperatsiya o'rganganimizda ularda emini hamma oddiy fuqarolar, fermer bo'ladi bosh tashkilot bo'ladimi? Ular birlashib, o'zini mahsulot ishlab chiqarar ekan. Ularning ayrim bir kooperativ bizani ayrim davlat tashkilotlaridan kuchliroq va salohiyatliroq ekan. O'shandan kooperativni tashkil etdik. Bu yerda ham kooperativ tizimlar rivojlanish boshladi 300dan ko'p respublika bo'yicha. I klassa tizimlar 3000dan ko'p. Tomar xizmat va klassa tizimlarni rivojlantirishga erishdik ishxonamizda. Siz yo'nalish ko'proq hududiy rivojlantirish boshqarmasiga o'tgan topshirmangiz bormi? Endi qiziqish bo'lgan uchun topshirgan bo'lishim mumkin. Menda o'zi matbuot xizmatida boshlaman. Endi nasib bo'lsa ishlaganmiz, boshqa ishlarga O'zbekiston fermer texnologiya tomonidan bo'limda mutaxassis deyilganday, atepasda yozib qo'yibdi O'zbekiston Respublikasi kengashida Sovet kengashi raisi yordamchisi. Bu obyektivkalar qanaqadir nekorrektni chiqqan, uzr biz sizga aytmasa, lekin bu yerda obyektivkada men rais yordamchisi va matbuot xizmatidan rahbarman hozirgi kunda. Asosiy qilgan ishim hozir matbuot xizmatidan rahbarman. U jamg'armada mutaxassis sifatida sessiya qilamiz. Bu yerda kengashda o'sha bo'lim mavjud emas ekan, balki xizmat ko'rsatishga 8 ta odam bor. Yo'nalishimiz bo'yicha. O'sha rahbar bo'laman. Bakalavr yo'nalishini bitirgansiz, magistratura? Yo'q, magistratura o'qmagan. Biz ana davrni bitirganimizda magistratura yopilgan imi yo'nalish bo'yicha. Keyin ishga kirgandik, ishga turgandik. Qaysi chet tilini? Rus tilini juda yaxshi bilaman, ingliz tili o'rtacha. Endi o'qisam tushunaman, ishlasam tushunaman, lekin gapirishga qiynalaman. Shu matbuot xizmatida ishlaganman bo'lsangiz, o'sha matbuot xizmatidagi olgan tajribangizni bu yerda ishlatish niyat bormi? Aynan qaysi jihatdan o'zingiz aynan shu vazirlikni ko'rasiz? Bu yerda ishlatadigan bo'lsam, men tajribamda o'zim misol uchun matbuot xizmatidan rahbar qilib tayinlanganda men Telegram ochdim, YouTube ochdim, Instagram ochdim. Xullas ishlaganda har kun qishloq xo'jaligi sohasi bo'lgan uchun hozir qishloq xo'jaligi bo'yicha ancha yangiliklarni ko'rib, chetdan ko'rib chiqib to'g'ri keladi. Nimaga yangi kiritish kerak? Tadbir qilamiz, seminar qilamiz. Fuqarolarga joyida, emini yerda tushuntirib, o'shansani yetkazganda u bizani xodimlar ko'p hududda yurgani uchun ularga har qaysi yo'llanma berish kerakda, sen buni qilasan, uni qilasan, buni ko'rsatasan. Endi bu rahbar darajasida lavozim bo'lgan uchun ko'rsatma ham berasiz, olasiz ham, tushunasiz ham. Avvalo o'zimiz ishlab o'rganishga, boshqa tashkilotlarning matbuot xizmatining oldida pastga qolish yoki ulardan bilgan narsasidan bilmaganini ko'rib o'rganib olganimiz ma'qulroq. Shu tashkilotda qilgan narsa hammasini o'zimga o'zim ishlab chiqdim bu yo'nalish bo'yicha. Nimaga bu tashkilot reagansiz bo'lganda hech narsa yo'q edi u yerda. Nuldan shu narsani ko'tardik. 8 ga yaqin xodimimiz bor. Qo'limizda. Nechta? 8 ga yaqin. Men ish joyim yaxshi. O'zimga yangilik qilib qilish uchun. Nimaga bir sohada ko'p ishlasa odam to'xtab qolish boshlaydi. Shu jihatdan kelib chiqdi. Hujjatlar bilan ishlash bo'yicha tajribangiz? Hujjat bo'yicha yaxshi ishlayman. Sababi tomoshabin bo'lganimda juda unicha kirmasangiz ishlamaysiz, tomoshabin bo'lib fishka yozasiz, nazorat qilasiz. Ijro nizomini boshqarib nazorat qilishingiz kerak, rahbar kanselariyasini nazorat qilishingiz kerak. Endi men tushunchamda tomoshabin bo'lish administratsiya rahbarligiga bo'ladi, qo'sh tashkilotda rahbar hamma narsani nazorat ushlab turib boshqarishingiz kerak. O'sha nimaga siz hujjat olganingiz bitta ko'rganda kimga tegishlik, qaysi boshqarma yo'nalishiga tegishlik, imindan pul fishka yozib chiqarib, o'shanda ijro nizomidan qilib nazoratgacha olib kelib rahbargacha. Administratsiyada nechta odam ishlaydi? Markaz apparatda 80 nafar. Rahmat. Rahmat. Şöyle bir oma tarafa. Ana bu oma abi. 3 kişi geliyor. 3 kişi. Sağ olun. Yani 2 kişi mi?
Timing fellowship. O'zbekiston Germaniya qo'shma korxonasida muhandis konstruktor lavozimida ishladim. Keyinchalik 20-22 yillarda Toshkent davlat texnik universitetida avtomobil sozlik va traktor sozlik magistratura yo'nalishida o'qidim. Endi topshirishimdan topshirganimning sababi endi O'zbekiston bu yangi soha nisbatan yaqinda kirib kelgan 4-5 yil va istiqbolli soha bo'lganligi uchun startaplar bu jarayonda o'z hissam uchun qo'sh maqsadida topshirib ko'rmoqchi bo'ldim. Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsiya bu demak yangilik, ya'ni avval qo'llanilmagan yangilik, ya'ni birorta mahsulot yoki jarayonni yaxshilash maqsadida joriy qilinadigan yangilik va yana bir nimasi sharti bu tijoratlashtirish, kommersializatsiya, ya'ni iqtisodiy jihatdan foyda keltira oladigan va ijtimoiy jihatdan foyda keltira oladigan yangilik. Так, стартап бу ўша инновацияни, масалан, инновация бу умумироқ тушунча бўлса, стартап сарлиқли узкироқ тушунча бўлади. Бу ҳам янги аввал қўлланилмаган янгиликни жорий этиш ва иқтисодий жиҳатдан xavfi yuqori bo'lgan, amalga oshishi xavfi yuqori bo'lgan sharoitda yaratiladigan loyiha. Ya'ni albatta bu yangi g'oyaga asoslangan bo'lishi kerak. Alisher aka, inkubatsiya bilan akseleratsiyaning farqi bor. Так, inkubator bu yangi yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun, ya'ni o'sha g'oyadan to tijoratlashtirishgacha bo'lgan bosqichda qo'llab-quvvatlash uchun yaratilgan shu infratuzilma. Biznes akselerator. Inkubator bu o'sha g'oyadan mahsulotgacha bo'lgan davrda yordam beradigan bo'lsa, akselerator bu o'sha mahsulot bozoriga chiqib, o'sha bozorni kengaytirib berish, ya'ni ускорить продажи. Asosiy shu bilan shug'ullanadigan yo'nalishli ish ko'p. Siz aynan vazirlik tizimida manimcha stajirovka postsi Texnoparkdasiz. Aynan shu texnoparkda qanchadan beri ishlaysiz va nimani o'rgandingiz? Siz yo'nalishingiz o'zi aynan shu innovatsiyaga to'g'ri kelarkanmi? Shu startup boshqarmada turadigan ishingiz nimadan iborat bo'ladi deb o'ylaysiz? Albatta, texnoparkda shu robototexnika bo'yicha shug'ullanyapman.
yerda o'sha sanoat robot bor ekan. O'shani o'sha ishlashni o'rganib, keyinchalik sanoat roboti qanaqa sanoat robot? Kuka. Manipulyator. Ya'ni shu sanoat robotni ishlash uchun o'shani o'rgatish uchun yerda robot texnika bilan tanishish nimasi bor ekan. Ya'ni odam bolalarni kichkina yoshdan shu robot texnikaga sohasiga kiritib borish va keyinchalik sanoatni qo'llash. Siz yo'nalishingiz bakalavr, magistratura bilan aynan injenerlik yo'nalishi bo'yicha ekan. Injenerlik bilan aynan shu boshqarmaga, shu vazirlikka, jamoasiga nima tomonlama aynan shu skillslaringiz, ya'ni shu bilimlaringiz foyda beradi. Shu narsani o'rganib, bakalavr, magistratura, shu injenerlik yo'nalishi bo'yicha. Vazirlikda nimasini ishlatasiz ko'rib turibman. Demak, startup innovatsiya asosan shu ilmiy ishlanmalarni joriy qilish bilan bog'liq bo'lganligi uchun o'zimni ham shu soha shu ilmiy ishlanmalarni ham injenerlar rol qotsa o'sha har bir nima deydi bir kamida bir 30% balki 40%gacha ishlanmalarda davlat ixtiro bo'ladigan bo'lsa u yerda injener bo'ladi. Qancha oldi? Savol bor? Startup ekotizimini shakllantirish nima tushunasiz? Startup ekotizimini shakllantirish ya'ni hali aytib o'tganimdek shu g'oyadan startup shu loyihasini g'oyasidan to shu bozorga chiqish jarayonini qo'llab-quvvatlashgacha bo'lgan barcha o'sha bosqichlarni qo'llab-quvvatlash amalga oshiradigan infratuzilma shular ya'ni yangi bir g'oya bilan kompaniya yoki jismoniy shaxslar shu vazirlikka murojaat qilishadi va toki ushbu g'oya loyiha shu iqtisodiy jihatdan kerakli o'sha ko'rsatkichlarga erishgungacha qadar To'liq ismim Ahliyor Soliyev. 1994-yil 18-martda Navoiy viloyatida tug'ilganman. 2017-yil xalqaro Toshkent xalqaro biznes universitetini tugatganman. Yo'nalishim iqtisodiyot moliya, bakalavr yo'nalishi. Keyin
Undan keyin Moliya vazirligi, g'aznachilik, davlat xaridlari departamentida shu tajriba o'tganman, shu yerda ofitsial ishlamagan. Ofitsial mehnat faoliyatida hozir ishlamagan. Yo'q. Keyin 2018-yilda Britaniyaga xalqaro biznes yo'nalishi bo'yicha Bekpi universitetiga magistraturaga ketganman. Bitirmagan ekan, bitirib keldim. Magistratura oxirigacha yetmadim, yaqinda keldim, o'sha 4 yil 3 oy Londonda yashadim. Nimaga o'qiyman? O'sha paytda bo'lgan. Bitta birinchidan shuncha yashan. Ketganimizda kontrakt bo'lgan o'qish. Moliyaviy qanaqadir London to'g'risi va ochiqcha gapiraman. Shu dunyoda eng qimmat shahar bo'lishi bilan birgalikda endi o'qish tushunchasi juda yuqori edi. Shu o'qish davomida moliyaviy problema bo'lgan, ya'ni kontraktni to'lash. Keyin akademski shu ta'til olganman, keyin ishimni davom ettirganman. Ishlaganman. Yo'q, shu ishlaganman. Bu hozirda shu Minfinda ya'ni davlat xaridlarida ishlayman, lekin ofisni ochmayman. Chunki Argus bizga ketayotganimiz, Argus tizimi yo'q edi. Hozir Argus joriy qilinganda minimum staj ko'p vakant lavozimlarga so'ralardi. Shuning uchun haligacha bo'tki topshirishimdan maqsadim bitta o'zi yoshlikda davlat sohasida qanaqadir o'zim o'rnimga ega bo'lish xohlayman, karyera qilish xohlayman. Shu yoshlikdagi qiziqish birinchi navbatda, keyin Angliyaga borishdan maqsad o'zini moliyaviy erkinligini yaratish bo'lganda. O'sha yaratdimda, butki kelib, masalan, biz viloyatdanmiz, shu paytda propiska shunga o'xshagan muammolar bor edi, hozir yo'q lekin. Yangi prezidentimiz qonunlari, shu islohotlari yuzasidan keyin hozir masalan Toshkentda yashashga o'zimga imkoniyat yaratdim. O'zim masalan ertaga bemalol bitta sohaga kirsam, masalan o'sha fidoilik ko'rsatib, masalan halol ishlayman. Ya'ni innovatsiya degani nima bo'ladi? Innovation is an act of innovation is mana yangilik kiritish, yangilik ma'lum bir sohaga yangilik masalan zamonaviy ilm fan o'sha yangiliklar va texnologiyalarni ma'lum bir sohaga yo'naltirib, o'sha sohani rivojlantirish. Startup degan nima tushunasiz? Bir qanday startup paytida ishlab yotganmiz bilan biznesda juda bo'lib ishlab yotgan startup deyiladi. Kechiradimi? O'zingiz aytasiz. Shu biznes plan qilganmiz, masalan, shu paytlarda qanaqa biznes plan startup uchun yo'q, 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 startup uchun. Yo'q, lekin bunaqa narsa qilmaymiz. Biznes yaratish, ya'ni bitta yangilik kiritish va startup shu biznes boshlashda bir yerda loyiha yaratish va ishchi o'rinlarni yaratish masalan. Bu yerda shu tomonlaringiz nimada? O'zini dedicate qila olaman, masalan, uzoq muddat ishlayman yoki stress, under stress masalan, o'zim stress tushganman, hali tushganman. Va o'zim masalan ingliz tilidan tashqari nima tilim bilan? Turk tilini bilaman. Mukammal darajada. Rus tilini tushunaman, lekin bunaqa gapirish razgovor yo'q. Hop, o'z kishi taraflaringiz. Zaif taraflaringiz. Klaviy tomonlar. Minus taraf shu magistratura bitirmagan bo'lishi mumkin. Yo'q. Bizning chiqsa, o'zingiz bo'yicha. O'zim bo'yicha. O'ta M500 mi masalan, maqsadim katta qo'yaman. Shunga. Yo, masalan, odam ba'zida hali shukr qilish kerak yoki o'zi masalan, me'yorini bilish kerak. Savol
Yo, masalan, men bilmayman, to'g'risi, masalan, ish qanaqa, oylikda qanaqa yoki to'liq stavka bo'yicha yoki narsa. To'liq stavkaga, bir stavkaga e'lon qilyapsiz. Oylik masalasi bizda byudjet tashkiloti ham, byudjet tashkiloti vazirligida bir xil, lekin masalan, KPI'miz bor. KPI'da o'zingizning faoliyatingiz qarab pensiya solari baholab beriladi. Aynan ayni shuncha bo'ladi, farq qolmasa, siz o'zingiz andachingizga qarab bundan tashqari, bu PGC bo'lsa, qo'shimcha mablag'lar bor. PGC'ga 75%, 75%, 100% mablag'i bor. Top prezident qarori bor, masalan, top PGC'ga kirgan diplomi Argus'ga hujjatga topshiriladi. Agar diplom bo'lmasa, unga mablag'i olinadi. Qo'shimcha. Tushunarli, rahmat. Lekin men oylik so'ragandim, maqsad faqat pul uchun ishlashmadi. Taji. Yo'q, to'g'ri savol. Yo'q, men shunday o'zida masalan 3 oydan ko'proq bitta tekin ishlayapman. Shuning uchun o'zi hali yangilik bo'lmagani uchun boshqa o'zim boshqa imkoniyatlarni ham qarayapman-da. Hali masalan staj ketmagani uchun masalan bitta joyda qotib qolishni xohlaganim yo'q. Shuning uchun hali o'sha Argus orqali davom etish niyatingiz bor. O'sha oxirigacha boshlagan masalan rejamingiz. Nima masalan? Magistratura. Akademik imkoniyatim bor, lekin hozirda xohishim yo'q, chunki O'zbekistonga keldim, oila quradigan vaqt keldi. O'zimni ish tajribamni kengaytirmoqchiman. Chunki u paytda qanaqadir maqsadlar boshqacharoq bo'ldi. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling. Makbar, familiyamdan bo'lib, Toshkent shahrida 18 yil o'qiganman. Toshkent davlat universitetini korporativ boshqaruv fakultetini bitirganman. Mutaxassisligim iqtisodchi. Bakalavr yo'nalishini o'qiganman faqat. Nimaga endi shu emini shu vazirlikka topshirganligim to'g'risida kelsam, to'g'risini aytsam, menga o'zi qiziq tuyuldi. Oldindan qiziqib yurardim shu sohaga. Shu universitet faydalarini ham startaplarga qatnashganman. Innovatsion startap o'zim proyektlarim bilan chiqqanman. Shu asosiy sababi qiziqishim shu yo'nalishda. Innovatsiya deganda men O'riqi 630-sonli o'sha qaror o'qidim, innovatsion faoliyat to'g'risida xuddi shunaqa deyilgan ekan. Innovatsiya bu o'sha qo'llanilishi katta ijtimoiy iqtisodiy samara keltirish mumkin bo'lgan yengillik deyilar ekan. Innovatsiya. Startup bo'lsa, uni qonunni topolmadim, o'zim tushuncham bor. Qonun bor, lekin startup bo'yicha farq bor. Vazirlar mahkamasining qarori. Bilmadim, men topolmadim. O'zim tushuncham aytaman, startup. Startup bu oldin shu bozorda mavjud bo'lmagan yangi g'oya bilan kirib kelish va o'shani ustida ishlash startup deyiladi. Tushunaman. Ekotizimni shakllantirishda shu startup startup ekotizimini savolni boshlang'ich aytaman. Aynan startup ekotizimini shakllantirish degani nima tushunasiz? Nimalar kerak bu ekotizim uchun o'zi startup ekotizim uchun? Ya'ni ekotizim deganda men o'sha Google haqida ko'rdim. Ekotizim menimcha o'zi unchalik to'g'ri bo'lmas deb hisoblayman, chunki ekotizim ko'proq tabiiy fazada ishlatilar ekanda. Masalan, ekotizim deganda o'rmon ekotizimi yoki suv o'sha ekotizim tushunilar ekan. Ko'proq infratuzilma tushar deb o'ylayman. Endi startup infratuzilmasini o'sha shakllantirish deyilganda o'sha tashkilotni faoliyatini muvofiqlashtirish kerak. Ko'proq universitetlar bilan o'sha
amaliy tomondan hamkorlik qilish kerak. Chet elda ko'ramiz, Amerikada misol uchun qanaqadir startup o'zimiz paydo bo'lib qolmaydi, balki universitet paydo bo'lib yuradi. Shu studentlar o'sha paytda chiqib keladi. Shunaqa bo'ladi. Akbar aka, aynan mana bakalavr bitirgan ekansiz, undan tashqari yana qanaqa qobiliyat deydi, nima deydi, skillslaringiz bor? Skillga to'xtaladigan bo'lsam, men oldin 2-chi kursli paytimda infografiyada ishlaganman, Corel Draw'da ishlashni yaxshi bilaman. Undan tashqari buxgalteriyada ham ishladim, 6 oy Discovery Investment qurilish kompaniyasida. Endi mani yo'nalishmas ekan-da, ko'rdim, ishlab ko'rdim. O'zimga yoqdi-yu, baribir anaqa yetmaydi-yu, misol o'zingizni ana skillar yetmay qoladi-yu, buxgalter davom ettirish uchun yetmay qoldi, shuning uchun ketdim. Magistratura topshirmoqchimisiz? Yo'q, magistraturaga oldin ishlamoqchiman, keyin. Xorijiy qaysi? Xorijiy rus tili, ingliz tili bilan. Men bir rus tili bilan ingliz tilini sredniy o'rgandim, turk tilini chandiy o'rgandim. Qat hujjatlar bilan ishlash tajribangiz bor? Oldin buxgalter ishlaganman. Bu mana o'zi ishlagan buxgalteriyada emin raqamlar emas, balki to'g'ri kelardi, shu fakturalar kelardi. Keyin aniqlik kelardi. Mana bu o'sha ham tovar ortib yuborilganligi to'g'risida o'sha hujjatlar bilan o'sha narsa ishlaydi. Ha? Masalan, buxgalter. Yo'q, masalan, yetib bormaganman. Tashkilotda SWOT analizini qilyapsizmi? SWOT analizi. Murod Buildings qilib olaman. Kuchli tomonlari, birinchisi kuchli tomonlari bu sifatli proyektlar ko'pligi, brendni rivojlantirib olganligi. Bu kuchli tomonlar. Kamchiligi bo'lsa, hozir proyektlar ko'payib ketgan. Bu mening o'ylashim bo'yicha hozir o'sha proyektlarni moliyalashtirish uchun qanaqadir mablag' yetishmayapti. Bunga. Yo'q, kredit. Endi u odam o'zining qadriyatlari bor. O'zining intervyularini ko'rganman, u odam unaqa kreditlar bilan ishlamaydi bu odam. Shu moliyalashtirish bo'yicha misol uchun Nestvan o'zi 2021 yil bitish kerak edi, haligacha cho'zilib kelyapti. I yana detta yana 1 yillik ish bor kamida. Bu o'sha menimcha problemasi, katta problemasi menimcha moliyaviy tomondan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu o'sha kamchiligi. Endi anaqasi vazmojnostini aniqlab olsak, hozir O'zbekiston rivojlanib kelish anaqasida endi rivojlanib kelayotgan davlat hisoblanadi. Misol boshqa Amerikani, masalan Buyuk Britaniyani ko'p-ko'p rivojlangan, rivojlanib bo'lgan davlatlarni olib qarasak, ular emin shu qurilish sohasi rivojlanib kelish bosqichida amalga oshirilgan. Misol Amerikada 1900 yillar o'zidan boshlangan qurilish, ya'ni o'sha po'lat quyish fabrikalari ishga o'sha kashf qilingandan keyin JP Morgan Carnegie tomonidan o'sha emin o'sha paytda boshlangan, ya'ni baland minorali binolar qurilishi. Hozir o'sha ko'p magnatlarga e'tibor beradigan bo'lsa, emin o'sha paytda misol qurilish sohasiga kirib kelganlar hozir haligacha o'sha boy hisoblanadi ular. Nimani hisobiga? Chunki ular uy qurib qo'yishgan, aholiga ipotechnik kredit berib qo'yishadi, bo'ldi. Shuni o'ziga yashayverishadi. Hozir ham xuddi shunaqa. Hozir agar Murod Buildings mana shu moliyaviy kamchiliklarga qaramasdan shu mana shu bosqichdan o'tib olsa, keyingi bosqich misol 10, 15, 20 yildan keyin u odam misol ishlamasa ham o'sha boy deb hisoblansa bo'ladi deb buni. Oxirgisi oxirgisini eslamadim dedim. Groza Freds. Groza mana shu o'tib olishini groza desak bo'ladi menimcha. O'tib olishini o'zi katta groza hozir. Agarda hozir bankrot bo'lib yo'lini topa olmasa ketib qolishi mumkin. Rahmat sizga. Suhbat natijasi bilan. Aha. Rahmat. Mamo suhbatim tugadi. Teatr artisti. Biz qotgandik.